Spark 5000 deyishyapti ekan. 5000. Yili necha ekan aka buni? 11 yil. 11 metan. Kraskasi 40% deyapsizmi? Yurganichi? 500 dan ham ko'proq. 500 qancha? Qani u ko'rsatmadi-yu. 500 dan ko'proq deyapsiz? Shunaqami? Ko'rsatmadi omili. Tirikchilikdami aka? 40% kraskasi bor deyapti aka. Aka? U nimasi ishlamay qolibdi? 569. 569 ming? Necha pul bilan foyda chiqadi aka? Necha pul bilan foyda chiqadi? Yo'q, foyda. Tirikchilikda bo'lsa nimasi bor, chiqib qo'yganmi aka? Mo'ljal. Qancha aka? 4,5 ga qo'shsa berib olishadi. 4,5 ga. Mashina kimniki? Maqsum akaniki. Yo, o'ziniki emasmi? Yo'q, kelib qoladi hozir. Kelib nomerini yozib olsam bo'ladimi? Siznikimi yo kimniki? 99lik. Maqsum akanikimi? Yo'q, men o'shaniki dedim. Ha, bering. Ekan. 93lik 980 980 42 72. 42 72. 4,5 ga qo'shsa berib yuboradi deyapsiz. 4,5 gacha qo'shsa berib yuboradi deyapti. Atak talashib ko'rsalaringiz bo'laveradi. Yo'q, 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 yo'q. 4,5 deganingiz hozir pul